295 million operatsiyangizga yetarli mablag' yig'ildi opajon. Kecha Akmal aka sizga va'da qilingan Honor X7D telefonini olib keldim. O'zi kela olmadi. Opamiz ham mana bugun ba'zir o'tiribdi, mana qorni ishib ketgan. Juda qiyin vaziyatda ko'kalar, bilasizlar, 7 litr suv bor. Endi Hindistonga ketayotgan bo'lsa, qolganini ham aka-ukalarimiz bor. Inshaalloh zo'r bo'ladi. Sizlarga rahmat avvalambor, katta rahmat. Assalomu alaykum. Umra safariga bepul yo'llanmalardan birini qo'lga kiritishni niyat qilgan ekansiz. Aksiyamiz shartlari bilan sizni batafsil tanishtirib o'taman. Siz konkursimiz ishtirokchisiga aylanishingiz uchun 31-mart sanasigacha ilovamiz orqali yaqinlaringizni Uzcard kartalariga 30 ming rubldan ko'proq pul o'tkazmasini amalga oshirishingiz lozim. Agar uydagilaringizda Uzcard kartalari bo'lmasa, yurtimizdagi istalgan bankdan Uzcard kartalarini ochib, bemalol pul o'tkazmasini amalga oshirishingiz va aksiyamiz qatnashchisiga aylanishingiz ham mumkin. Konkursimiz 31-martgacha davom etadi. G'oliblarni esa 1-aprel sanasida jonli efir orqali aniqlab olamiz. Tez qo'ying. Biz bilan hali yaqinlaringizni ko'p quvontirasiz. Assalomu alaykum. Qandaysiz qizim? Yaxshi. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, yaxshi. Qanday kayfiyatlar? Yaxshi. Ha, Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Avvalambor assalomu alaykum hurmatli Shov TV kanalini kuzatuvchilari, sizlar bilan men Jamshid Ismatov. Sizlarga nima deyishimni bilmayapman, aka-ukalar, nima deyishimni bilmayapman. Bugun mana shu videoni ko'rgan har bir insonning ko'zidan yosh shoshqator bo'lib keladi desam mubolag'a bo'lmaydi. Aka-ukalar, opa-singillar, 3 kun oldin qo'yilgan videolarimiz, qilingan harakatlarimiz zoya ketmadi aka-ukalar. Bir oilani onasini asrab qolishga harakat qilyapmiz. Inshaalloh Allohga duolari yetib borgan insonlar ekan, ro'za Ramazon oylarida mana biz o'sha mablag'lar bilan keldik. Bularni manzili qayerda deb juda ko'p insonlar so'rayapti. Samarqand viloyati Payariq tumani Do'stlik mahalla fuqarolar yig'ini Garay qishlog'iga yetib keldik aka-ukalar. Xudo xohlasa hozir mana shu qizimiz bilan onasini oldiga kiramiz. Onasini sizlarga o'zini ichki holatini ko'rsatamiz. Qani unda ketdik. Qizim, qandaysiz o'zingiz? Yaxshimisiz? Onangizga faqat siz qarab o'tirar ekansiz, ha? Hammani qizi shunaqa aqlli qiz bo'lsin. Assalomu alaykum. Opajon, yaxshimisiz? Yaxshi. Qandaysiz? Yaxshiman, juda xursand bo'lib o'tiribman. Kuchlarimga kuch qo'shilib. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. O'tirib qoldim, Xudoga shukr, turib. Opa, mana hozir qo'limda pul. Qancha pul deb o'ylaysiz? Endi bilmadim. Mana shu qo'limda turgan mana shu pul hozir turmush o'rtog'ingiz bankdan olib kelgan pul 295 million operatsiyangizga yetarli mablag' yig'ildi opajon. Juda ham xursandman. Shunchalar xursand bo'ldim. Allohga. Qanday endi, qanday ichingizda 3 kun oldin mablag' bo'lsa men yashagim kelyapti, tirik qolaman deb o'tiruvdingiz. Shunday salovat aytib Allohga tavakkal qilib buni Nasim akaga tushib qoldim. Xudoga ming qatla shukr. Bittada tushdim telefon qilib. U kishi sizning nomeringizni berdi. Sizga ham bittada tushdim. Allohga meni niyatlarim yetib boribdi. Ilohim. Niyatlarim Nasim akaga ham juda ham kattakon rahmat aytaman. Juda ham xursand bo'ldim lekin. Shunchalar xursand bo'ldim, men mana shu pullarni o'ylamadim. Menga bunchalar beradi deb o'ylaganim yo'q edim. Ko'rmaganman bunchalar pulni men. Ko'rmaganman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Sizga ham juda ham rahmat. Shunchalar menga jon kuydirib mana kuniga kelasiz, kuniga holimdan xabar olib kelyapsizlar. Ko'p akalar bilan o'zlari berib ketyapti, o'z qo'llari bilan duo qilib ketyapti.
Xalqimizni duo qiling, musofirlarni duo qiling. Hammasiga u aka opalarimga hammasiga duo qilib rahmat aytaman. Hammaga Allohu rahmat, akbar. Qizim, kecha Akmal aka sizga va'da qilingan Honor X7D telefonini olib keldim. O'zi kela olmadi. Mana shu telefon Akmal O'ljayev tomonidan sizga sovg'a. Akmal akangizga nima deysiz? Mana Akmal akangiz ko'rib turibdi sizni. Rahmat kattakon. Rahmat. Siz xohlagan telefon ekan shu? Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi qizim. 8-mart bilan tabriklagansiz uchun rahmat akajon deb. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Aka-ukalar, bugun xursandchilik, kayfiyatlarni ko'taramiz. Opamiz ham mana bugun ba'zir o'tiribdi, mana qorni ishib ketgan. Juda qiyin vaziyatda aka-ukalar, bilasizlar, 7 litr suv bor. Shu opamiz mana endi mablag'lar yig'ildi. Bu faqatgina operatsiyaga yig'ilgan mablag'lar. Endi Hindistonga ketayotgan bo'lsa, qolganini ham aka-ukalarimiz bor. Inshaalloh zo'r bo'ladi. Sizlarga rahmat, avvalambor kattakon rahmat. Xudo xolasa opamizni больницаga olib borib vaziyatini ko'rib, undan keyin Hindistonga ketayotgan bo'lsa, jo'natib yuboramiz. Shov-shuv TV kanali kuzatuvchilari, yana bir oilani xursandchiligiga sherik bo'ldik. Ro'za Ramazon oylari, bugungi juma ayyomlari yana bir mavzuni uddaladik. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar.